Jasmin trans erkaklar bilan birga qamalgani hamda uni erkaklar qamoqxonada azob berayotgani haqida hozirgina turli xil xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda hamda jahonda sodir bo'layotgan eng tezkor va dolzarb mavzularni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, videoroliklarimiz davomida bor yo'g'i bir donadan like hamda podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldirishni unutmang. Jasmin trans Jasmina Rahimova ismi bilan tarmoqning o'zbek segmentida millionlab muxlislariga ega. Asl ismi Muzaffar bo'lgan andijonlik 41 yashar transgender Turkiyada firibgarlik va odam o'limiga bevosita sababchi bo'lish kabi ayblar bilan qamoqqa olindi. Qamoqxonada uni erkaklar bilan birga qamaganlar hamda qiynoqqa solayotganlar haqida turli xil videolar tarqaldi. Videoda uni ovozi boricha baqirganini ham ko'rish mumkin. Jasminning faqatgina tashqi ko'rinishi ayol, organlari esa erkak bo'lgani uchun erkaklar bilan birga qamalgani ma'lum qilingan deyilgan xabarda. O'zbekistonda hamda jahonda sodir bo'layotgan eng tezkor va dolzarb mavzularni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, videoroliklarimiz davomida bor yo'g'i bir donadan like hamda podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldirishni unutmang.